Omoq savatdaşlar, bugungi hikoyamiz aql hammani belgileyolmaydi. Burunning burnusida 3 do'st o'tgan ekan. Mal dunyosi yo'q bo'lsa-mu, ko'ngillari shod ekan. Kunlarning birida bu 3 do'st aql farosat, ishchanlik, taqdir ustida talashib qopdi. Men aql farosatga ishonaman, chunki u bo'lsa hammani qilg'il bo'ladi, debdi birinchisi. Men ishchanlikqa ishonaman, aql farosat ish emgakdan keladi, debdi ikkinchisi. Men taqdirga ishonaman, taqdir hammani belgilaydi, debdi uchinchisi. Uchaylan mening to'g'ri deb talashib, bir-biridan yomonlashib, oxiri podshohning oldiga beribdi-da, ahvolni bayon qilibdi va kimning to'g'ri ekanligiga odillik bilan hukm chiqarishni iltimos qilibdi. Podshoh birdam sukutda o'tirgandan keyin: "Uchinglar odat deganda shaharning kun bitishidagi tog' o'nkirga biringlar. Bir apqur sudan boshqa narsa olmanglar. 3-kun atdigan o'rtaga kelib, mendan javob elinglar", debdi. 3 do'st podshoh bilan xo'shlashib o'rtadan chiqibdi. Atsi atdiganda o'nkir oldiga beribdi. Yasovullar 3 do'stni o'nkirga sulab og'zini yetibdi. Podshohning maqsadini tushunolmagan 3 do'st g'ing qilolmay yetishibdi. Bir kun tomoq yemay ochliqdan qo'rsoqlari tortishib, o'lay deb qopdi. Bir-biriga tapotani qilishibdi. Ikkinchi kuni peshin bilan aql farosatga ishonadigan birinchi do'st o'nkir ichidagi yo'g'on bir tashning tagiga nurg'on o'michukning kirib ketayotganligini ko'rib, bu yerda cho'qim bir narsa bor deb hukm qildi. Ishchanlikqa ishonadigan ikkinchi do'st toshni yotgan ekan, ostidan yog'liqqa o'rab ko'milgan yo'g'on bir non chiqibdi. Nonni 3ga bo'lishib yeyishibdi. Uchinchi do'st yeyotgan non qatidan yaltirab turgan bir dona go'har chiqibdi. Podshoh 3-kuni 3 do'stni oldiga chaqiribdi. Ulardan o'nkirda nimalarni ko'rganligini so'rabdi. 3 do'st ko'rganlarini bir-birlab so'zlab beribdi. Podshoh ularga: "Birinchi do'st aql farosatini ishqa solg'ach, tosh ostidagi ko'milgan narsani bayqagan. Ikkinchi do'st ishchan bo'lg'achqa toshni yo'tkab nonni topgan. Uchinchi do'st tali bo'lg'achqa non ichidan go'har chiqqan. Qani aytib boqinglar, mubodo aql farosat, ishchanlik, taqdir birlashmasa ashundoq bo'larmidi?" debdi. 3 do'st podshohning adil hukmiga qoyil bo'ldi va qaytadan ittifoqlashib, bir-biriga sadoqatmand bo'lib dunyodan o'tibdi. Hikmat: aramizda shundoq kishilar borki, ular o'zining aqliga va yoki ishchanligiga pek ishinib ketib, fursat taqdirni chetga qoqudida islom mag'lubiyat darvozasidan chekidi. Undaqlarga deydiganimiz shuki, sening aqli qobiliyating har qancha yuqori bo'lgan bilan aqlingni joriy qildiradigan fursat va harakatga erisholmasang, u yanada o'lik narsa xolos.